Assalomu alaykum hammaga, Lechuning o'zbek bu kanalidan bitta informatsiya aytib o'tmoqchiman. Yaqinda istoriyamizda tekinga reklamalarni qo'yib beramiz degan edik. Xo'sh, hozirgi kunda uje biz sizlarga lentamizga qo'yamiz, ya'ni qanaqa o'zimizni lentamizda turadi, istoriyada emas, lentamizda qoladi. Bitta odam uchun bitta reklamli kontent. Bu yerda lichniy informatsiyalar bo'lmaydi, faqatgina sizlar ko'rsatadigan uslugingizni biz o'zimizni lentamizga qoldirgan holatda uni o'chirib tashlamaymiz. Agarda yaxshi kontent bo'lsa, ya'ni spirtli ichimliklar, haromga chorlaydigan narsalar bo'lmasa, bo'ldi, glamnitsi shu. O'zingizlarning uslugingizni dabavit qo'ysanglar bo'ladi, ya'ni biz qo'shib olamiz. Uning uchun sizlar nima qilishingiz kerak? O'sha qo'ymoqchi bo'lgan videolarni, qaysidir kontentingizni reklamaga kerak bo'lgan kontentni qo'yasizlar o'zingizlarga. Ya'ni o'zingizlarning profillari. Bu mana ikkinchi profilim, Lechuning o'zbek shop kanalimiz. Misol uchun hozir shu yerda sizlarga video tariqasida tushuntirib o'taman. Dabavit qilasizlar. Xohlagan hammaga Lechuning o'zbek kanalidan bitta informatsiya aytib o'tmoqchiman sizlarga. Yaqinda bo'ladi. Mana bu narsani deylim, mana shu narsani reklama qilmoqchiman, shu narsani sotmoqchiman. Bu narsa menda paydo bo'lib qolishi uchun o'zingizlardan shu narsaga dalilni bossasizlar. Filtrlardan xohlasangiz foydalanasizlar, xohlasangiz yo'q, uni farqi yo'q. Dalilni bossasizlar. Так, dalilni bosganingizda уже bu yerda отметить людей chiqadi. Отметить людейni bossasizlar, ya'ni mana mana bu yerda turadi. Birinchisida отметить людей kirganingizda пригласить deb bosinglar, o'ng taraf pastroq deb bo'ladi. Metkaga emas, saftira bor. O'shanga bosasizlar, mana ya'ni Lechuning profilimizni yozasizlar. Uzuba. Uje bu yerda biz chiqib kelamiz. Отметить qilasizlar, xohlagan joyingizga qo'yib qo'yasiz, xohlasangiz o'zingizlarni ham qilib qo'ysangiz bo'ladi. Готов bosasizlar, mamitga o'sha o'zingizlarning informatsiyalarni yozasizlar. Так, keyin обязательно buni to'ldirganingizdaki o'zingizlarni shaxsiy o'sha foydalanadigan nomeringizni, ya'ni o'sha reklama qilgandan keyin o'sha yerga sizlarga qanaqa murojaat qilishi mumkin bo'lgan joyida o'sha yerga o'zingizlarni nomeringizni yozasizlar. Masalan, palon-palon nomerlarni yozdinglar, o'sha okay bosasizlar i poделиться'ni bosasizlar. I hozir jarayon qanaqa ketishini ko'rsataman. U profil sizlarni, to есть kontentingizlar o'zingizlarning profilingizga kanaldan lentelarda paydo bo'ladi bu narsa. Va bu nima? Yaqinda Instagramimizda profilim kelganida lentasida o'sha narsani hozir ko'rsataman, o'sha chiqib ketamiz. Kirama, kontentingizlarni уже menda bu hozir uvdimlini beradi. Ya'ni men o'sha o'zim profilimda уже uvdimlini keladi menga. Kelganida уже men bu narsani добавить qilaman. Ko'rasizlarmi? Просмотры, просмотреть запроса turibdi. Men kontentingizni ko'raman. Kontentingizlar agar haqiqatdan shu talabga javob beradigan bo'lsa, оставить отзыв bo'ladi. Bosaman, принятьni bosib qo'yaman va bu kontentingizlar уже sizda ham va menda ham bo'ladi. Ya'ni mana lentamda ham turadi bu kontent, ko'rasizlar, уже Lechuning uzubidami? Mana kontentim, mana mamitda уже reklamani chiqaraman, screenshotni ko'rsataman sizlarga. Mana bu ikkalamiz bo'lamiz. Ya'ni siz qo'yotgan reklama, ya'ni sizni profilingiz va mana profilim turadi. Shunda sizlarning kontentingizlar mana mana shu holatda turadi. Faqatgina bir narsani inobatga olinglar. Mana bu yerda o'zingizlar yozayotganda faqat informatsiya yozayotganingizda to'liq ma'lumot yozib ketinglar, iltimos. Chunki bizaga telefon qilishadi, "Okey, mana bu narsani qo'yasizlarmi yoki mana bu narsa qilar ekansizlar" degan ma'lumot bo'lib qoladi. Shuning uchun o'zingizlarnikini yozib qo'ysanglar, uje bu yerda sizlar chiqib kelasizlar. Ya'ni bitta bosaman, uje o'tib ketadi. Ko'rasizlar. Bu videoni reklamalarni biz udalit qilmaymiz, xudo xolisa foydali bo'ladi deb o'ylaymiz. Glavnisi to'liq yozib, kontentingizni o'zingizlarga qo'yib, отметить савтора bor. O'shani bosib, bizani belgilab qo'ysanglar, biz bu yerdan ko'rib chiqamiz va xudo xolisa kun davomida kontentingizlar bizaga o'tadi. Xudo xolisa bular nima desa bo'ladi. O'zingizlarni reklamalarni rivojlantirishga yoki o'zingizlarni uslugingizni ko'rsatishga odamlar qidirayotgan qanaqadir uslugalar bo'lishi mumkin. U odamlar sizlarda bo'lmasligi mumkin. Mo'sht bizda odamlar sizlarda, sizlarda odamlar bizda bo'lmasligi mumkin. Shu maqsadida kimgadir yetkazish. Bu narsa 5 kun davomida sizlarga tekinga qilib beramiz xudo xolisa. Inshaalloh yana bonusda bo'ladi, u haqida yana alohida to'xtalib o'tamiz. Inshaalloh video sizlarga foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. O'rtog'ingizga yuborib qo'yinglar, kimdir qanaqa uslugi bo'yotgan bo'lsa, uni reklama qilishmoqchi bo'lishsa, mana bizaga yuborishsa bo'ladi. 5 kun davomida lentamizda turadi va bu narsani biz o'chirib tashlamaymiz. Inshaalloh xudo xolisa foydasi tegadigan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Videoga like va kommentariy yozish esdan chiqmasin. Xudo xolisa
yo'q, yana yengil ila qo'yamiz.